Namanganda, Tomzonada, Azamxon akaning darvoza sexida. Yangiliklar bor, xolisa qollangancha. Endi bitta narsa, darvozani o'rni kichkina bo'ladi ko'pchilikda. Kichkina darvoza bo'lmagandan tushsa juda xunuk misol. Qattalashtir, hayvat qo'shildi. Masjidgacha darvoza bo'lsa, bu devorning ustiga minar ekan. Narxlar o'zgardimi, yo'qmi? Mashina zo'r tursa kerak. Masjid dahshat turadi oynalari bilan. Agar sokilini, ha, bu sokilini endi o'sha moslab aytdi. Nechiligini aytsa, shunga moslab qilib beriladi-da. O'shada ham mana anvar aytgan darvozalar bor, 1000 bo'lagi, bittalarini kattaroq, bittalarini kichikroq. Bu narsa ham shu zo'r chiqib turolasiz. Ha. Ona bola. Hozirgi kunda 15 kun atrofida qilib beramiz darvoza. Balandligi 4.5 metr. Nima deysiz? Tonnadan oshgandir bu. Bu 1.5 tonnadan o'tgan. Kvadratini qanchadan qildiz aka? Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga assalomu alaykum. Mahallakum kanaliga xush kelibsizlar. Azizlar, bugun Namanganda, Promzonada, Azamxon akaning darvoza sexida ishlab chiqarish. Hammasi bugun sizlarga juda ham ko'p yangiliklar bor, darvozaning dahshatlari bor. Xudo xolasa arzon narxlarda qilib berishadi. Inshaalloh darvozani assortimentlar ko'rib turibsizlar. Bu yoqda, bu yoqda bor. Xudo xolasa mashindan yangilik ekan, qora yangilik ekan. Mana undan zakaz ko'p, bilasizlar, mana bundan zakazlar ko'p. Eng xadavoy bo'layotgan darvozalarimiz shular. Bo'lmasa Azamxon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Abbosxon aka, yaxshi keldingizmi? Charchaman. Assalomu alaykum barchaga. Ha, mana yana yangi video olamiz, xudo xolasa bugun. Reklama. Yangiliklar bor ekan, aka. Yangiliklar bor, xudo xolasa qo'llar kelgancha talab qilishgan darvozalarni mana bundan chiqdi, bundan chiqdi. Mana ular endi har safarga chiqitgan Vaşı zor ketiyapti. Ha, zor ketib turgan hozirgi kunda ko'pchilarga yo'qitgan bular. Nima sabab zo'r ketyapti? O'z bir qator aytdi. Yo, endi bu ranglar ham bir boshqacha chiqdilar buni. Ikkigin bitta narsa. Na sukunlari, hammasi bir-biriga yarashgan. To'g'risi gap o'zimizga ham yoqadi. Ikkigin bitta narsa. Darvozani o'rni kichkina bo'ladi-ku ko'pchilikda. Kichkina darvoza olib borgandan tushsa juda xunuk. Misolda oddiy holatda hamma xohlaydi katta darvoza. Kattalashtir, hayvat qo'shildi. Shuning hisobi masjidgacha darvoza bo'lsa, bu devorning ustiga minar ekan. Shunisi zo'r ekan, juda ko'pchilikka ma'qul kelib, tepalari ham daraja. Tepalari ham, ha. Shuna devor ustiga o'rnaydi, aka. Devorga shuna o'rnaydi. Biz bitta o'tgan videoda ham ko'rsatdik-ku, 2.5 metrli mana mashinchalik kichkina darvoza zakaz qabul qildi Samarqandga. Ukam shu Anasxon ukam zakaz oldi 1005 dagi. Tepa tomoni ham mashinadan sal balandroq xolos. Juda kichkina darvoza. Bundan qo'yib ber dedilar. Qo'ydi, kattalashib ketdi-da endi darvoza. O'zimizga ham akaga video tashladi, "O'x" dedilar. "Alaga roziman bo'ldi" deb tezroq olib kelib o'rnating deb rosa nima qildilar. Borib o'rnagandan keyin ham videoni rasmga olib tashlashdi, ustanib qo'ydilar. Juda chiroyli o'rnagan. Aka xursand bo'ldilar. Kichkina darvozalarga ham qo'shilib ketadi demoqchiman. Haliga kattalashtirib boradi. Shu ham mana mashinadan darvozada aslida. Bular bilan mana haybatlangan. Xudo xolasa. Ichi necha taxminan? Bunimi? Ha, ichi o'zi. Ha, buni 3 metr atrofigada, balandligi 280 metr atrofida. Qo'shib ketadimi endi? Ha, bular bilan hozir 4.20 ga borgan yoni, balandligi 3.90 ga borgan. Bu darvozalar narxini video davomida aytamiz, xudo xolasa. Ko'ringlar. Bismillahirrohmanirrohim. Mana video roligimiz boshladik. Assalomu alaykum yana bir bor. Assalomu alaykum yana bir bor hammaga. Charchamasizlar. Charchamang, rahmat. Eng hammaga ma'qul kelayotgan darvozamiz. Seximizdagi trenddagi darvoza. Xudo xolasa. Rosa ko'p yasitdimiz bundan. Xo'p. Materiallari, razmerlari qanaqa bo'ldi? Narxlar o'zgardimi, yo'qmi? Misol uchun. Narxlar o'sha aka, hozirgi kunda endi. Aha. Hali ko'tarilmadi, tushmadi. Bir xillar shab turamiz. Bu darvozamiz o'sha yana o'sha shtampovka, listi 1-3li. 1-3li. Atlasli o'sha kraskalar ham mana qo'l mehnatida bo'lgan. Aha. Balandligi 280 ga 320 chiqadi, 330 ga boradi mana yoni. Aha. Lekin mana nalichkalari bilan ancha qo'shilgan. Bunda bu yoq chiqqanda ha, bu yog'i mana 18 cm. Aha. Bu yog'i mana 43 cm. Mana orqa tomon nalichkalari. Shuna devor devor ustiga shuna qappoq bo'ladi, ha? Ha, masalan, bilmaganlar, ko'rmaganlarga shuna nima uchun bunaqa qilinishini ayting, misol. Darvozaga haybat qo'shadi, ha? Mana misol deylik, 3 metrga 3 metr bo'lgan taqdirda ham mana bular bilan kattalashib ketadi-da. Bu devor ko'rinadi. Tepadagi katta qosh devor ko'rinadi. Aha. Shuna ustiga kiyadi, keyin darvoza katta bo'lib, darvoza kattalashadi, ha. Mana bu mana naqs joylari. Oyna bosamiz orqa tomondan. Hali qora oyna degansiz? Ha, yodiy oyna. Ha, yodiy oyna. O'zib kelib qo'yilgan, shu yuklantirganlar buni bosib beriladi. Vashi zo'r tursa kerak. Vashi dahshat turadi oynalari bilan. Agar o'rnatgan variantingiz bo'lsa, tashlab bersangiz, mana mashq holatiga shu ekranni chiqarib qo'yaman. Bor, o'rnatgan bor. Bor, ha, xudo xolasa. Shuni o'zini ham qo'yib beraylamiz rasmini. Tamom aka. Bu Surxondaryo, Sariosiyo ketdi o'sha Tojikistonga.
yakını post ekan haligi manzillari postga yakın ekan Akmalxon ekan uylariga daholasa buni so'mmasiga kelsak adashmasam 12 million atrofiga to'g'ri keldi. Kvadrat qanchadan tushadi shunda? 675 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Ikkita yoni tagi shvellar bo'ladi. Mana 6 got profil, listlari normalni. Grunt topka obязательно hamma darvozaga sepiladi. Masalan, metr berib chiroyli ishlaydi. Ha, kraskasi ko'chib ketdi. Ko'p joyda ko'pchilikni, misol o'zimiz qilganishlar ham grunt topka sepgan, sepmaganlarimiz ham bo'lgan bir paytlar, lekin o'zi obязательно hammasi grunt topka sepilibdi, profili qalindan qilinibdi. Sifat uchun ishlanyapti. Sifat uchun, ha, odamlar roziligi uchun da xolasa. Mana ranglarini aka qavat-qavat qilib beriladi, misol chiqarib olish uchun. Qavat-qavat qilib beriladi, bu yerda 3-4 xil rang bor. Qora, tilla, mis bor, chokko bor. Вообще zo'r chiqar ekan. Mana hozir sokilini. Ha, bu sokilini endi o'sha moslab aytib berish. Nechiligini aytsa, shunga moslab qilib berib oladi-da. O'sha yerda ham mana Anvar aka darvozalari bor, ming bo'loqki, bittalariki kattaroq, bittalariki kichikroq. Bu undan kichikroq. Sokilini moslab berganmiz. Aha, tushunarli. 12 million atrofida bo'ldi. 12 million atrofiga shu Surxondaryo, Sariosiyoga olib borib o'rnatib berish xizmatlari ichida bo'lgan hammasi. Vay. Bizni bo'ynimizda shu oborib o'rnatib berish. Razmerlarni o'lchab, misol o'shaqanaqa. Razmerlarni o'lchab keldi. Ha, вообще zo'r bo'pti. Xuddi shuni mana, hadovoy, mana hozir bu yoqda ham bor, lekin bitta narsa ko'rsatib qo'y, xuddi shu fasonda, mo'g'arilar azizlar. Mana zangori svetdagisi. Xohlaganlar bor ekan, masalan, rangini o'zgartirishdi mana. Juda ham go'zal chiqargan bu ham aka. Chiroyli chiqdi. Xohlasa egalariga buyurmas, so'ng bu Qashqadaryoga, xudo xohlasa Jahongir akaning uylariga. Вообще katta uy bu uylar ham. Вообще katta darvoza. Balalligi 460 ga borgan adashmasam. Eng tepasi. Eng tepasi. Mana bu o'zi mana qanotda ochilishi mana kichkina qoshqacha o'zi 380 bo'lgan ochilishi. 380? Ha, Isuzu hech bo'lmaganda bemalol kirish kerak dedilar-da, shuni talab qildilar. Yoniga 4 metr. Balalligi o'sha 4.5 ga borgan bo'lsam 18 kvadratli darvoza bu darvoza. 18 kvadratli. Ikkita yonini tagini o'sha 50 shvellardan qildi bu kattaligi uchun. Nargilarga qaraganda bu endi katta yo'q. Zakazgami endi bu? Ha, zakazga. Mana sokullarni ham o'sha bo'yiga moslaganmiz. Buni kichikroq qilsa yarashmasdi katta darvozaga. Aha. Tushunarli. Bunisi kvadrat qanchadan aka? Buni kvadrat metrini 630 ming so'mdan qilib beramiz aslida, lekin buni orqa tomonini ham orqa oldini bir xilla qilib kras sepganmiz. O'shani hisobiga 680 ming so'mdan kvadrat metr adashmasam to'g'ri kelgan. Mana orqa oldi bir xilla bo'lgan. Devo kraska o'sha orqa tomoniga, old tomoniga go'rin topga sepilgan. Chiroyli bo'lar ekan u ham. Zangori svet mana. Ranglari ham hammasi o'ziga yarashgan, xudo xolasa. Obshiy qancha tushdi aka shu? 12 million atrofiga to'g'ri keldi. Bu ham, ha? 11 million 800 mingmi, deshmasam. Shunaqaga to'g'ri keldi. Xudo xolasa, zakaz bermoqchi bo'lganlar ekrandagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar, borib o'lchab kelishlar, ha, misol. Xudo xolasa, hammasi hamma narsasi. Bo'ladimi misol usta odamlar bo'ladi-ku, razmer mana unga mana kelmay qo'yoringlar deganlar ham bo'ladi. Ha, anaqalar ko'p bo'lishadi. Bo'ladimi? Ustalar bo'lishadi, tushungan odam o'lchab birsa yaxshida. Keyin muammo bo'lmaganmi o'bordi? Yo'q, muammo bo'lmaydi anaqalarda. O'zi gaplardan bilamiz-ku. Ha, usta odam biladi deng. Mana u narsa ham vobshe zo'r chiqibdi. Chiroyli chiqdi. Voy. Nechi bo'lgan? Bu balalligi 330 atrofiga, yoniga 320 atrofiga mana darvozani o'zi nalichkasi alohida bo'lgan. Nalichkasi alohida. Ha, 35 ga 35, tepa tomoni 155 bo'lgan. Skromni ham, вообще skromni ham, вообще zo'r ekan. Zo'r chiqibdi mana shu darvoza. Terimizga, xudo xolasa. Terimizga? Ha, Surxondaryo. Materiallari? Materiallari o'sha 1.8 lis mana u. Mana mana ichi. Üstü mana şişavi, bir üçlü yoki bir ikkili bo'ladi bu. Şişavi o'sha yong'oq nimalarga, nuqtalarga mana bu ham şişavi. Bu boshqacha fason faqat. Boshqacha fason. Mana ular ham spesialni qilib chiqiladi. Bular profil bo'lgan mana 2:2:1 ishlagan. 2:1 bu yoqda profil juda ko'p ishlaganda, ikkita yoni tagi shvellar bo'lgan. Mana buni ichida o'sha shumkasi bor. Shumka bormi? 1850 bilan buni ustiga qo'ysangiz tiriq-tiriq ovoz chiqadi. Ikkitalis bir-biriga yopishgan. Mana ichiga shumka qo'yib yuborganmiz. Aha, tushunarli. Shumkasi bor. Mana kalitkalari mana. Kalitkalari. Nima? Ruchkalarini ham bir qator so'raydi. Qanaqa? Zamoga o'sha kattasidan o'rnani 5 tala kaliti bo'ladi. Xudo xolasa yillar davomida chiroyli xizmat qiladigan bo'ladi. Mana ochiq joylari. Aha. Shuni ustiga agarda orqasidan list bosib berdiysam, qilib beraveramiz. Zakaz berishsa shu videoni ko'rib turib.
Oyna bos berdiysem, oynayan bos berermiz. Bu xohishga qarab ochiq qilib berdi. Bu xohishga qarab uni ochiq qilib berdiysan, mana gul qilib ochiq qilib berdi. Ha, skvazni bo'lsin deb. Ha, shu terimizga olib borib o'rnatib berishi bilan Surxondaryo darvozasi bu. Bu ham mana shu devorga o'rnaydi, ha? Bu tomoniga. Ha. Ti ko'rib beylik. Buni ham bir ko'rsatib qo'ysangiz. Ha, mana mini. Bu ham devorga o'rnaydi. Ha. Bu chiroyli narsa. Garda nalichka. Nalichka. Chiroyli narsa bo'libdi. Sizlar ruchkalarning hammasi bir xil standart sifatli yaxshisan qo'yiladimi? Hammasi ham bir xil sifatli qilib qo'yamiz. Masalan, kichkina darvoza yo, katta darvoza yo. Yo, endi mana kichkina kalitkachalarga oddiyrog'ini qo'yamiz. Qanaqa mana ularga? Ha, endi o'rtachasini qo'yib beramiz-da bularga. Aha, tushunaldi. Lekin o'sha katta darvozalarga abzatini hammasiga yaxshi xizmat qiladigan qilib kattasini qo'yib beramiz. Aha, tushunaldi. Bunimiz qanchaga bittagi? Buni kvadrat metri 1 million 350 ming so'mdan. Mana shu darvozamiz 17 million atrofiga bitib qolgan. Vashi, oma. Oma chotga chiqdi, xudo xolasa ularga. Nimaga qimmat? Puliga arziydigan darvoza. Aytdi dvayno, ya? Dvayno. 1800 ustiga shishali bosilgan. Shishali bosilgan. Qo'l mehnati. Ha, qo'l mehnati. Listovoy bo'yinda. Vashi, ova. Ova, tonnasi ham 1 tonnaga yaqin bo'lib qolgan yoki 1 tonnadan o'tgan bo'lishi mumkin. Og'irligi ham og'ir. Voy, voy, voy. Ish vashi, u tepalik qoshlarini qaranglar. Ha, go'zal. Eng balati nechasi u qoshigacha? 360 atrofiga borgan bo'lish kerak, 370. Shuni avvalni qilinibdi, go'zal bo'ldi. Avvalni qilingan. Vashi zo'r. Nahalasa chotki, mana laklar ham, bleskler ham optoda o'tilib ketadilar nimalari, yalkilari. Vashi, mana xudo xolasa kunlar ham isib qoldi. Bunimiz. Bunimiz. Ha. Ona bola. Ona bola. Hop. Ming buloqqa. Hop. Namangan ming buloqqa. Namangan ming buloqqa. Anvar akaning uylariga bunisi, bunisi og'a aylanib, ikki do'st o'sha xizmatda ekanlar, o'sha safarda. Aha. Endi o'shadan turib zakaz berishdi. Biz borib o'lchab oldik uylariga. Birinchi bunga o'lchagani boradi, keyin buni zakaz berishdi. Buni ham ikkovini bitta qilib beringlar, ikki og'aynini uylariga xudo xolasa. Hozir mana o'zimga qiziqtirgan savolda narxidan o'tib berdingizmi ikkita olganiga? Misol mana narsasi bilaman, shu darvozaning ichida ketadi. Doim videoda aytamiz, katta darvoza biroq qo'shningizmi, do'stingizmi qildirayotgan bo'lsa, kalitka uchun alohida zakaz bersangiz qimmat tushadi, deyilgan misol. Shunaqa. Bular nima ekan? Ozgina-bozgina 630 mingdan kvadrat metrni o'shlari mana shu videoni ko'rsalar, guvohlik berib kommentariya yozib qo'yadi. 630 mingdan qilib berdi kvadrat metrni Namanganligi uchun, ikkita olishganligi uchun. Asli 650 ming uzoq yaqinlarga qarab 700 minggacha olayotganmiz-da bularni bir kvadrat metrini. Lekin 630 ming so'mdan qilib berdi kvadrat metrini. Olib borib o'rnatib berish xizmatlari hammasi ichida bo'ldi. Zo'r bo'pti. Ikkita og'ayni endi bir-biriga nima qilibmi? Ha, profillarni qalin qilib berdi. Gurintob ko'rsatdi. Listo o'sha 1-3li, 1-2li har xil o'ynab turadi, lekin mana mashinga ham qalin bosilgan, kichkina demaganmiz. Bu orqa tomon eshiklari bu. Mehnati bir xil qilinadi. Ha, kraskalarni ham mana chiroyli qilib bir xil qilib qilingan. Mana mana sokillarni balandroq qildi. O'sha sokillarga moslab, pastroq qildi buni. Bunisi pastroq. Ulankini sal balandroq qildi. Zakazga qilin berdi. Zakazga mana bu tomon sal to'sib qo'ydi, mana bu tomon, mana bu tomon salgina mana balandroq bo'lgan. Energiyaga nisbatan sabab sokillarga mo'ljallab berdi. Mana buni ham o'sha listlari qalin, 6 qator profil. Abbosxon aka, ikkita yoni tagi mana shvellar mana bo'shilganini ham izilmaydi. Xudo xolasa ularga xizmatini qiladi. Laklan sepilgan, mana bilasizlar, yaltirab turibdi. Bularni ham narxi shu adashmasam 11,5 million atrofiga to'g'ri kelganda, bu ham, bu ham. Jicha pichini erib beradi. Ha, 11,5 million. 11,5 millionlarga to'g'ri kelgan. O'sha odatda bunaqa darvozani razmyondagilarni 12 million, 12,5 million qilardi-da. Ha. Endi mana Namangan yaqinligi uchun. Ha, rasodlarimiz ham ozroq bo'ladi, olib borib o'rnatishimiz uchun. Ikkita olishdi. Xohlasa. Xohlasa. Bemalol masalan, qo'ni qo'shnilar maslahatlashib, mana ekrandagi nomerlar aloqa chiqib, osonroq ham bo'ladi. Misol 2-3 ta misol qo'ni qo'shnilar darvoza oladigan bo'lsa, birdan borganda o'rnatilib, masalan, o'ziga xohishga qarab kataloglar bor, to'g'rimi? Katalog bor. Telegram kanal bor, tashab beramiz. Tepaga yozib qo'yganmiz, tepa qismida Azamxon akani nimalarni yozib qo'yganmiz. Keyin kommentariyaga ham misol boshiga zakrepit qilib qo'yaman. Shuni ko'k znachokni bosdinglar, o'zi prim kirib ketaveradigan qilib, xudo xolasa yozib qo'yamiz inshaalloh. Bunisicha qimmatroq bo'lsa kerak, chunki kalitkasi bor alohida. Ha, kalitkasi alohida bo'lgan. Bu 1 million 600 ming atrofiga mana to'g'ri keldi mana shu kalitka endi. Aha. Daftarimizda bor, yozib qo'yganlar. Shu kalitkasida farq qilgan.
Shunaqa. Shunaqa, aka. Mana qoshlari, tumbalari hammasi o'ziga yarashgan. Xudo xolasa, mana uzumiz sex, o'rta kashi yo'q. Tindirib, xudo xolasa yasab beramiz. Birinchi qo'l, oldovi yo'q. Xudo xolasa, hali aytilgan narsani qo'yamiz, aytilgan sirovga qilib beramiz. Xudo xolasa. Zakaz berilsa, necha kundan boshlab, necha kungacha qilib beriladi? Masalan, hozirgi kundan 15 kun atrofiga qilib beramiz. Hozirgi kunda endi baribir sal qishgatchilik, sezon pasagan ma'lum. Lekin sezon paytida bir oyga zakaz oldi. Bir oy yo'q. Ha, yozda, kuzda bir oyda qilib berdi u. Oddiy bitta shtampovkani ham bir oyda tayyorlab berdi. Hozirgi kunda 15 kun atrofida qilib beramiz darvozalarni. Tushunaldi. 15 kun atrofida. Darvozalarni beramiz. Vashi usqarasi, azda, tatam. Juda katta mana, va hayvat. Vashi zo'r bo'ldi. Bunaqadan chiqarmadik. Chiqarmadik. Balandligi 4,5 metr. Ha, yoniga 4 metr. Material nechida? Biri 8li. 8. Ha, polni 8ga 4 bo'lgan ramkani o'zi. 8ga 4 bo'lgan ovozdan ham mana. Bitta, ikkita, uchta na oshirmasha. Osha shveller. Bu ham vaqtida tonnadan oshgandir-a? Biri 8. Nima deysiz? Tonnadan oshgandir bu ham. 1,5 tonnadan o'tgan, anaqa. 2 tonnaga borgan darvoza. Siz ko'rinib turibdi. Mana, mana ular ham osha. Ali shishali bir 8 ustiga osha shisha ham yana nimani qo'shilgan nohot gullar. Shunga qilinib, shunga qilinib. Vashi zo. Mana gullar ham ha, vashi ochadi. Skromni ha. Toshlar vashi go'zal qilib ochadi. Kvadratini qanchadan qildiz aka buni? Oka buni 1,400,000 so'm men kvadrat metrini qilib berdi. Mana shu Namangan Kosonsoy Bomrahaga. Kosonsoyga. Selxonadan kirganda osha Bomrahaga chiqib ketish yo'li bor. Osha mahallaga qilib berdi. Agar kimda kim bizni YouTube kanalimizdan ko'rib, shu Azamxon akadan zakaz qilgan bo'lsa, biz zakaz qilganmiz deb yozib qo'yinglar. Ha, ishonish yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'lardi, masalan, shu egalari ham ko'rib qolsa, bizni darvoza edi deb yozib qo'ysangiz, juda xursand bo'lardik. Shu biz kanalimizdan olganini bizga nima desa bo'ladi. Qilayotgan mehnatimizga ancha nima qilamiz? Xursand bo'lamiz. Reklama bo'lib qoladi. Xo'p, obshi qancha tushdi aka shu? Bu 26 millionga bordilar. 26 million. Darvoza endi. Inji bu darvoza. Shunga arziydigan anjiq chiqdi, lekin o'sha polni 8 ga to'g'ri ramka. Hamma yo'q qalin bo'lib, parash narsa, stenas parash narsa umuman ishlamadi. Faqat qalin, sababi o'sirib ketishi bor. Boshqa ketishi bor, o'tta profillarni ham mana 10 ga qo'yib berdi. Mashina kattasidan aka. Ha, bu yerga shveller qo'yib bo'lmaydi. Shveller qo'ysa bir tomon ochiq bo'ladi-ku. Kvadrat qo'yish kerak bu yerga. Odatda 10 ga pes qo'yiladi, 10 ga qo'yiladi bu yerga. Mana ular ham ko'tarsin deb. Mana u qonatini o'zini 6 kishi ko'taradi, mana shu bitta ochiladi xonni. Necha shu ding? Video uchun tikkalab qo'yishdan mashinalar bilan bir 15 kishi tikiladi u-da. Akalarimiz. Orqa tomonlarni ham agar xohlasangiz bir qiziqqanlik uchun orqa tomonlari ham tekis bo'ladi. Orqa tomonlari ham tekis bo'ladi. Center zamo. Osha orqoqli bir xil rang bo'ladi. Bu mana 1,8. Vashi, u ha. Halalligi ham udar, xohlasa. 26 million. 26 millionga. O tepalik qoshlari ham vabshe zo'r chiqibdi. Mana qoshmi nima deydi mana? Bir chiqqan. Ha, yumaloqmi? Sandiqa. Yangicha zonnazalar bor ekan. Ha. Gullar ham o'ziga yarashgan tepadagi u qoshdi mo gullarni qaranglar. O'rtalarini ham o'ziga moslab nima juda ham go'zal. Xudo xolasa nariyada ham darvozalarimiz bor. Har tomonda ham shu ikkita shu darvozamiz bor edi Abbosxon aka. Mana materiallarimiz mana hammasi yangi narsa ishlar. Endi mana yomg'irlardan qo'yildi mana aytganingizda. Ha, o'rtasiga 10 go mashinadan qo'ydi. Ko'rtursizlar. Mosi 10 ga 5 ekan. Ha, unisi 10 ga 5, bu 10 go'ndan qo'ydi o'tta stokaga. Material qanchada keladi? 10 kunda kelsa kerak. Material ha, 10 kun atrofida ishga qarab, ha, mana yerda mana krasa qilinitganimiz bor. Xo'p, mana bloger bolasi unga chiqsa. Ha, Abbosxonaga turaversin. Mana 1,8 dillis. Bu Toshkentda o'sha Piskent atrofidagi Telmo mahallaga bu. Aka ishingiz mana, xudo xolasa ish jarayoni ketyapti. Listlarga mana uloq tushmagan. Endi masalan, videoga chiqaramiz deb buni qilgan emasmiz aslida. Videoga tushib qoldi mana, lekin ulog'i yo'q. Hammaga bir xil ish qilinadi. Hali bularni jilvirlab chiqib, go'rin topkalarni sepiladi. Bu yoqlarda mana gullari bor, xudo xolasa.
Bemal ol. Murojaat qilishaveradi. Egalariga shu rasmlarni tashlab turganmiz. Telegram kanalimizda muntazam o'zim ham obuna bo'lganman. Yangiliklar. Yangiliklar kelib turadi deng, ha. Qayta-qayta masalan grunt topga kraska ishi rasa ko'p-a men bilaman masalan ko'p kelib ketib yuraman-ku ko'rib. Haqiqatda oson emas. Akalaringiz mehnatiga til like bosibsizlar. Azizlar juda. Alloh xolasa el xizmatdamiz xursand bo'lsa. Mehnat. Mehnat. Xalq duosini olaringlar ishlab yurish. Valida mana 1.8 listlarimiz mana hammasi. O'sha yangi listlar endi bular. Halaga mashinalar nima qilinadi? Mana oldidagisi bu boshqa narsaga bu, lekin ular hammasi bular bir-birlik bular. Bir-birlik bular. Ha. Mana 1.8 li hammasi rossiyski listlar. Vo. Mana oq darazamiz, ochiq svet. Xohlovchilarga. Buni ramkasi qani? Buni ramkasini endi tayyorlantganda. Bu mana nechi bo'ladi bu? Bu 3 kun balandligi 3.40 bo'lgan. 3.40 bo'ladi. Mundoq nimalari bo'ladi-da? Ha, tepasi tarkanli bo'lib, lazerli bo'lgan, hali uni. Kraskasini o'spat qilaman mana. Nechili listi? Shishavi. 1-3li adashmasam bular. Chiroyli bo'lgan-a? Bular mana ular Xitoy gul. Tagi ham shishavi, ha. Mana shishavi polni vibra bo'lgan, ana. Orqasi ham, oldi ham xuddi shu rang bo'lgan. Bir xil ular. Ha, bir xil bo'lgan oldi orqasi. Mehnati yaxshi ekan-da. Ha, Qashqadaryoga olib borib, xohlasa o'rnatib berishlar bilan zakaz qabul qilganmiz. YouTube'dan ko'rib zakaz berishganmi? Ha, shunda. YouTube'dan ko'rib zakaz berishgan. Bu qanchaga tayyor bo'lyapti, mana shunaqa masalan. Buni kvadrat metrini 1 milliondan qilib beramiz. Olib borib o'rnatib berishlari bilan hamma xizmatlar ichida bo'ladi. Hozir ishi bor ekan-da buni. Ha. Yana darsi ishlash kerak ekan. Tayyor bo'lgan holatni Telegram'dan ko'rib olasizlar, xudo xolasa kanalidan. Shunaqa. Inshaalloh. Xo'p, shunaqa gaplar, xudo xolasa. Mana uni buni ham ko'rsatib qo'yamiz, aka. Lazerni qilitgandi, endi ozgina hech svet o'chi o'spat qila olmadi-ku. Nozimxon xormi? Xormilar aka, assalomu alaykum. Bu lazerni. Lazerni. Bu orqa tomon endi, orqa oldini biz bir xilda qilishga biz kelishib olganmiz. Mana bu ham mana nerjaviy kelay bo'ladi. Endi buni haliga yiltiroq. Yiltiroqli. Buni endi krasi qilamiz. Buni mana orqa tomonini krasi qilib bo'lingiz mashina. Yo bu ham mana orqa oldi. Hali kraska bo'lmadi. Orqasi ham, oldi ham bir xilda bo'ladi. Nerjaviy kelay bo'ladi. Lazerda kesiladi-da bu narsa. Ha, lazerda kesiladi. Kichkina doraza mana 8 ga to'r qilingan. Kelishuvga qalab narxi ham ozgina o'sha materiallarga yarasha pul bo'lganda, o'shani hisobiga mana kichkina doraza chini ham 8 ga to'r orqa oldini bir xilda qilganmiz. Ya'ni ishlanar ekan-da bunga. Ha, hali kraska qilinadi mana. Bu yoqda mana mashin. Nimalari mana lazer bo'lganda. Hali boshqatdanmiz yana sip chiqiradi. Ozgina ishlari bor bilan. Bu qayerga bu? Bu Andijonga. Xudo xolasa Shahrixon atrofiga. O'zingiz tarafga aka. Toshkentdan Damirdan qaziskan olib ketaverasiz biroq. Andijonga. Bo'laveradi. Xudo xolasa. Bu kvadrat qanchadan qilyapti u lazer? Oka buni kvadrat metri 1.5 milliondan. Ha. Orqa oldi bir xil bo'lsa 2 milliondan kvadrat metri. Buni kvadrati 6 kvadrat, 7 kvadrat kichkinaligi uchun 3 milliondan qilganmiz kvadrat metrini. Andijonga misol deylik 8 mingga ustunovka qilsak, kichkinaga ham 8 ming, kattaga ham 8 ming. O'sha kichkinasi qimmati bitib boraveradi-da. Tushunarli. Mana yostiqchani qanaqa edi? Bu taroq foson, ikkita bir xilla mana skromli. Bu modasi o'lmaydiganlar, o'sha 3 yil 4 yildan bu shifosonlar bor, bubkaga ham xudo xolasa bundan keyin ham bo'ladi. Listlari? Listlari o'sha 1-2li. 1-2, ha. Ha, mana 4 qanotli ochiladi. Bu qanchilik bo'ladi mana? Bu bunga tegadi. Vashshe super. Keyin narigisini ochiladi. Bu servisga bu. Servisgami? Ha. Tushunarli, vashshe super. Servis o'sha hali mashina ustaxonasiga mana ikkovi bir xilda bo'lgan. Ikkovi bir xilda. 3 metrga 4 metr. 570 mingdan kvadrat metri. Masalan shu 7 millionga bo'lib qolgan. Demak, aka sizga faqat xonadonlar emas-da, masalan, sex misola, shunaqa servis u bu narsalar misol do'konlarga ham misol hamma yoqqa darvoza hamma yoqqa qilib beramiz da o'sha bir xilla qilib bundan biz 8ta qilib berganda olding olmaliq mashina bozoriga biz 2ta kamaganda o'sha paytda endi buyurtma berishdi mana butun pulni tayyor qilib xudo xohlasa vashe zo'r bu qanchadan bitdi bular o'sha 7 millionga borib qoldi har bir donasi kvadrat metr 570 ming so'mdan olib borib o'rnatib yurishlar xizmatlari ichida shu pul ichida tushunarli
Zamoqlarni qo'yib beradilar. Zamoqini qo'yib beramiz, ha, zamoqini hozir qo'yib. Hozir nimaga qo'yilmagan? Misol so'ra. O'zi mashinada yuklanganda sinib qoladi. Ishxonada yo'q bu yoq ko'targanda urinib qoladi deb qo'ymaymiz. Atayni shuni yuklanadigan mahal qo'yib berilsa, yangi svejiy ketadi. Baholasa tushunadi. Bedaylik kir qo'llar bilan ushlaymiz, boshqa qilamiz, urinib qoladi. Sal bo'lsa ham chang o'tib qoladi degan nimalar maqsadda. Borgandan keyin nima qilinadi? O'rnatib beriladi. O'rnatib beriladi. Ish jarayoni bu yerda ham. Bu yoqda ha, endi mana. Bu piyenini doraza mana. Piyenini? Ha, piyenini doraza. Osha 1.8li bo'lgan. Endi mana birinchi qavatini dilasa uchun harakat qilinadi, mana qilib chizib chiqiladi. Siz 8 ga to'g'ri ramka, shveller, oka. Mana bu yoqdagi sal katta doraza teskari arkan ekan. Bu ham o'ttiz mana 10 ga 10 stoka bo'lgan. Juda katta doraza bu. Yoniga 4.5 metr balandligi 380li doraza. Tepasi arkali ekan. Tepasi arkali bo'lgan. Ha, bu yog'i mana yetib gul bo'ladi, bu yog'lari dila bo'ladi. Endi ha, yana bir kunlik ishimiz bor bunda. Bu o'sha Toshkentga. Ha, mana bunisi shu Namanganga Azzakan uylariga Dashkovlarning oxiridagi 85-inchi maktab yoparasida ko'chada ekan. Xudo xolasa uylari shu YouTube orqali ko'rganlar. Aha. Ha, akaga qilib beryapmiz. Mana bu Farg'ona Quva Kalachi mahallaga adashmasam. Aha. Akam safardalar, opam kutib oldilar, borib o'lchadi, zakaz qabul qildi. Mana xudo xolasa alohida kalitkalari, bu yoqda mana kesaklari. Kesaksiz. Ha, katta doraza bu ham. 1.8lik, ulug'i yo'q hech qayerda mana qora profillar. Qalin ish. Bu yoqlar tepalar go'l, xudo xolasa oldog'i yo'q, mana sex o'zimizniki. Ekranlay nomerlar aloqaga chiqarasiz. Ha, xudo xolasa aloqaga chiqarasizlar. Xizmatlar bo'lsa, o'rtakash yo'q, oka. Xudo xolasa, biz sizni yaxshi tanaymiz. Avval pok chiroyli qo'ldan kelgancha, iloji boricha qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Endi hali dastavkalarni yana bir bor qaytarib qo'ysak. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. 12 ta viloyatga, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonga, kerak bo'lsa Rossiyaga ham yetkazib berishimiz mumkin. Kelishilgan holatda, ha, yo'lini topamiz. Lekin Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga juda ko'p chiqardi. Netralkagacha yetkazib beramiz. U yoqqa olib ketishaveradi. O'rnatib berdingizsa, ozgina qimmatroq bo'ladi. Bu yoqdan ustunobkachilar borgani hisob, bordi keldi, rasxati bor. O'shaning hisobiga ustunobkasi ozgina qo'shiladi lekin. Netralkagacha shu aytib o'tgan narxlarim. Libo joyiga netralkaga yetkazib beramiz. To'lsa bo'ldi. Ha, besplatni olib borib beramiz. Ikkita shu yuk mashinamiz bor. Xudo xolasa. Qirg'izistonga uyog'iga necha pul xabaringiz bormi? Necha pulga yetib boradi Qirg'izistonga misol? Deylik, o'shga. Uzoq yaqinlikka qarab. 100-150, $200, $250gacha rasxat ketadi. Dopamnitil. Qo'shimcha. Qo'shimcha. Tushunarli. Shunaqa. Xo'p. Endi aka, so'nggi darvozalar bo'lsa, misol videoni davomiga ham qo'yib qo'yaman. Shu safar bir shunaqa qilaychi dedim, chunki Telegramga kimlardir keyin kirarman deb esdan chiqib qolishi mumkin-da. Darvozalarni yana bir rasmlar o'zi tayinlagan, olib borib o'rnatganlaringiz bo'ladi-yu. O'ziga yoqtirganlaringiz. Orasiga qo'yib yuboramiz, ha, videodan keyin. Videoni davom. Rasmlar bo'lib ketma-ketlik ketaveradi, yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa. Bo'lmasam aka, Telegram nima edi? Telefon nomerlaringizni aytsangiz. 97 850 60 60. 99 387 0103 Avazxon ukamniki kechgacha ishxonada u. Kechgacha ishxonada. Bizniki o'chiq bo'lsa ukamga telefon qilib, ikkala nomerni yozib qo'yamiz. Nima qilib zakazlar berilsa, xudo xolasa shu aytganingizni olib borib o'lchab kelishlar, hamma narsasi olib borib o'rnatib berishlar O'zbekiston territoriyasida bo'lsa, ha, beriladi. Qilib beriladi. Borib o'lchaymiz. Yasaymiz, tayyorlaymiz, olib borib o'rnatib beramiz. Mashinalar bor, xudo xolasa hamma narsa endi ishonarli bo'ladi. Zakaz berganda aka, bitta narsa yana savol. Zaklat. Siz ish boshlanmaydi, uni hamma biladi. Shunaqa. Nechta pul masalan? 20% 30% berishdi. 20% 30% bilan shu darvozalarni butib o'rnaydi, keyin berishadi. Ha, o'rnagandan keyin. Ha, orada pul so'ramaymiz, unga bering, bunga bering deb imkoniyatlar yaxshi, xudoga shukr, hech nima qilmaymiz. Bizga ishonch uchun avans bersa bo'ldi. Darvozalar butadi, borib o'rnaydi, keyin pulni berishadi. Qabul qilib, Alloh xolasa. Xo'p, aka, joningiz sog' bo'lsin. Salomat bo'linglar. Xo'p, aka. Nima? Azizlar, xudo xohlasa aloqaga chiqa olasizlar. Namanganda promzonada videoni boshlab aytilgandek, darvozalar hammasi уже zakazga ishlanib chiqib ketadigan holatda turibdi tayyor. Shularda endi biz syomka qilib olib, terib mana mehnati juda ko'p akalarimizni Alloh rozi bo'lsin, ham xalq xizmatida yurishibdi. Joningiz sog' bo'lsin. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar sizlar bilan Mahallakum kanalida Abbosbek.
Thank you.